Bugungi mavzuyimiz O'zbekistonda sug'urta bozori. Ma'lumki, har qanday bozorda sotuvchi va xaridor bo'ladi, hamda ular o'rtasida tegishli tovarlar yoki xizmatlar ayirboshlanadi. Xuddi shunday sug'urta bozorida ham sotuvchi va xaridor ishtirok etadi. Ya'ni sug'urta va potensial sug'urtalanuvchi. İştirak etadi. Bu yerde potensial sug'urtalanuvchi tushunchasini qanday izohlash mumkin degan o'rinli savol. Potensial sug'urtalanuvchini to'g'ridan-to'g'ri sug'urtalanuvchi deb atasak, katta xatoga yo'l qo'ygan bo'lamiz. Negaki, amaldagi qonunlarga muvofiq sug'urta kompaniyalari bilan bevosita shartnoma tuzgan fuqarolik salohiyatiga ega bo'lgan yuridik va jismoniy shaxslarga sug'urtalanuvchilar deyiladi. Aksincha sug'urta mahsulotini sotib olishga ehtiyoj bor, ammo hali sug'urtalanuvchilar bilan tegishli sug'urta munosabatlariga kirishilmagan shaxslar potensial sug'urtalanuvchilar deb ataladi. Endi sug'urtalanuvchilar haqida gapiradigan bo'lsak, sug'urtalanuvchi bu mamlakat hududiga sug'urta faoliyatini amalga oshirish huquqi berilgan hamda sug'urtalash o'zi uchun asosiy faoliyat turi hisoblangan yuridik shaxslardir. Ko'rinib turibdiki, sug'urta kompaniyasi tegishli faoliyat yuritish uchun vakolatli davlat organining litsenziyasiga ega bo'lishi va sug'urtaga bo'lmagan operatsiyalar bilan shug'ullanishmasligi lozim. Sug'urtalanuvchilar bozorda o'zlarini ishlab chiqargan o'ziga xos mahsuloti, ya'ni sug'urta xizmatini taklif etadilar. Ushbu xizmatlar yuzlab minglab sug'urta kompaniyalari tomonidan sotilishi mumkin. O'z-o'zidan bu holat sug'urta bozorida potensial mijozlarni jalb etish uchun sug'urta kompaniyalari o'rtasida raqobatning kuchayishiga olib keladi va bu mahsulotning sifatiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Eng asosiysi, potensial sug'urtalanuvchi har tomonlama o'zining talabini qondiradigan mahsulotga ega bo'ladi. Bayon etilganlar quruq gap emas, balki bugungi kunda iqtisodiy taraqqiy etgan mamlakatlar bozorida ro'y berayotgan oddiy haqiqatdir. Yuqorida zikr etilgan fikrlarni quyidagi chizmalardan ham ko'rish mumkin. Sug'urta bozorining mohiyatini chuqurroq anglab olish uchun kundalik hayotimizdan oddiy bir misol keltirsak maqsadga muvofiqdir. O'zimiz yoki bolalarimizga kiyim-kechak sotib olish uchun buyum bozoriga boramiz. Aytaylik, birorta kiyim, aniqrog'i ko'ylak sotib olmoqchimiz. Bozorda ko'ylakning har xili mavjud. Baholar ham, narx ham turlichadir. Biz albatta sifatli, yaxshisini va bahosi arzonini sotib olamiz. Sug'urta bozorida ham aynan shu jarayon yuz beradi. Sug'urta kompaniyasi o'z mahsulotini bozorga da sotar ekan, zimmasiga katta mas'uliyat olganligini unutmasligimiz kerak. Chunki sug'urtalovchi ozgina sug'urta mukofoti evaziga yirik miqdordagi riskni qabul qilib oladi va sug'urta hodisasi ro'y berganda zimmasidagi sug'urta qoplamasini to'lash shart. Shu o'rinda biz sug'urta kompaniyasiga murojaat qilishni istagan yoki muayyan sug'urta xizmatiga ehtiyoj sezgan shaxslarga sug'urta shartnomasini tuzishdan oldin sug'urta kompaniyasining moliyaviy ahvoli, balansi bilan albatta tanishib chiqishlarini maslahat qilamiz. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, boshqa tovarlar va xizmatlar kabi sug'urta xizmatining ham bahosi talab va taklif asosida paydo bo'ladi. Hamda bu baho o'zining pastki va yuqori chegaralariga ega. Sug'urta tushumlarining miqdori, sug'urta to'lovlari va sug'urta tashkilotlari xarajatlari miqdoriga teng bo'lishi sug'urta bahosining pastki chegarasini bildiradi. Bunday sharoitda sug'urta kompaniyasi asosiy faoliyatdan foyda ololmaydi. Ko'p hollarda sug'urta bozoridagi keskin raqobat sug'urta tashkilotlarining potensial mijozlarini jalb etish maqsadida tarif stavkalarini kamaytirishga majbur etadi. Chet mamlakatlarda sug'urtalovchilar sug'urta faoliyatidan zarar ko'rganda
Bu zarar investitsiyadan keladigan daromad hisobidan qoplanadi. Sug'urta xizmati bahosining yuqori chegarasi talab hajmi va bank foizining miqdori bilan aniqlanadi. Sug'urta xizmatining ma'lum bir turiga yetarli darajada talab mavjud bo'lganda, sug'urta tashkiloti mazkur xizmat bahosini yuqori darajada saqlab turishi mumkin. Lekin vaqt o'tishi bilan bozorda sug'urta xizmati ko'rsatish turlarining ko'payishi bilan o'z-o'zidan tarif stavkalari kamayadi. Sug'urta bozori hududiy joylashuviga qarab xalqaro, mintaqaviy va milliy sug'urta bozorlariga bo'linadi. Milliy sug'urta bozori biron bir mamlakat hududidagi sug'urta muassasalarini va ularning faoliyatini o'z tarkibiga oladi. Jahondagi eng yirik milliy sug'urta bozori Amerika Qo'shma Shtatlaridir. Iqtisodiy jihatdan rivojlangan mamlakatlarda yig'iladigan sug'urta tushumlarining 43%dan ortig'i AQSh hissasiga to'g'ri keladi. Bu yerda hayotni sug'urta qiluvchi 2600 dan ortiq va boshqa umumiy turdagi sug'urta xizmatlarini ko'rsatuvchi 3800 ta kompaniya faoliyat ko'rsatmoqda. Ulardan ba'zi birlari dunyo sug'urta bozorida ham oldingi o'rinlardadir. Masalan, Prudential of America kompaniyasi mamlakat ichki bozorida 1 va 1992 yil boshida mavjud aktivlari to'plagan sug'urta mukofotlari bo'yicha 3 o'rinni egallagan. Mintaqaviy sug'urta bozori deganda savdo, iqtisodiy va boshqa jihatlardan o'zaro yaqin munosabatlarda bo'lgan bir nechta mamlakatlarning ichki bozori tushuniladi. Yevropa ittifoqining sug'urta bozori yirik mintaqaviy bozordir. Xalqaro sug'urta bozori sifatida dunyo miqyosida sug'urta faoliyatini olib boruvchi alohida mamlakatlarning ichki bozori tushuniladi. Jumladan, hozirgi vaqtda Yaponiya sug'urta bozorining xalqaro darajada muhim o'rni bor va keyingi o'rinda 10 yillikda Yaponiya sug'urtachilari dunyo bozorida yetakchilik qilib kelmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, 1992 yili jahondagi eng yirik 20 ta hayotni sug'urta qiluvchi kompaniyalar ichida 9 tasi yoki 45% Yaponiyaga tegishlidir. Bu kompaniyalarning moliyaviy salohiyati 869 milliard dollar miqdorida baholangan. Sug'urta bozorlari huquqiy bo'linishi bilan hududiy bo'linishi bilan bir qatorda sug'urta turlariga qarab xilma-xil bo'lishi mumkin. Iqtisodiy rivojlangan mamlakatlar amaliyotida sug'urta bozori ikkiga bo'linadi. Hayotni sug'urta qilish bilan bog'liq sug'urta xizmatlari bozori, ikkinchisi umumiy sug'urta xizmatlari bozori. Sug'urta bozori infratuzilmasining sug'urta bozori rivojlanishidagi ahamiyati. O'zbekiston Respublikasida iqtisodiy islohotlar sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarilmoqda. Bu jarayonda sug'urta faoliyati ham rivojlanib, ravnaq topmoqda. Sug'urta instituti bozor infratuzilmasining tarkibiy qismi sifatida uning rivojlanishiga muhim o'rin tutadi. Shu nuqtai nazardan sug'urta faoliyatida risklar transfert hamda o'z navbatida bozor infratuzilmasining rivojlanganlik darajasiga bog'liqdir. Shu o'rinda infratuzilma tushunchasi iqtisodiy ilmiy jihatlarda turlicha, masalan, asosiy ishlab chiqarish sohalari va aholiga xizmat ko'rsatuvchi iqtisodiy tarmoqlar yig'indisi yoki ma'lum tarmoqqa xizmat ko'rsatuvchi ishlab chiqaruvchi va noishlab chiqaruvchi tarmoqlar majmuasi kabi ma'nolarga qo'llaniladi. Xususan, sug'urta bozori infratuzilmasining mazmun, mohiyati ochib berishda iqtisodiyot subyektining samarali faoliyati yuritish uchun kafolatli shart-sharoit yaratuvchi faoliyat turlari majmuasi nazarda tutiladi. Ma'lumki, sug'urta mahsuloti sotilishining o'ziga xos jihatdan mavjud va bu jarayon sug'urta riski haqida axborot to'plash va uni aniqlashtirish, ikkinchidan sug'urta shartnomasini imzolash va uning amal qilishini ta'minlash kabi
bosqichlarni o'z ichiga oladi. Sug'urta bozori infratuzilmasida avariya komissiyasi bilan yonma-yon va dispanserlar kabi subyektlar ham faoliyat ko'rsatadi. Sug'urta bozorida avariya komissiyasi va serverlar bilan birgalikda dispanser ham faoliyat ko'rsatishi mumkin. Sug'urtachilar uyushmasi unga a'zo bo'lgan subyektlarning manfaatlariga xizmat qilish maqsadida tashkil etilishi mumkin bo'lgan sug'urta bozori infratuzilmasining muhim tarkibiy qismi sanaladi. Mazkur uyushmaning vazifasi keng ko'lamli bo'lib, u sug'urta sohasida o'z bilimlarini ommalashtirish, maxsus bukletlar, statistik ma'lumotlarni nashr etish kabi yo'nalishlarni faoliyat ko'rsatadi. Sug'urta bozori infratuzilmasida auditorlik tashkilotlari ham o'ziga xos o'ringa ega. Sug'urta bozori infratuzilmasini shakllantirish va uning subyektlarining faoliyatini me'yoriy huquqiy bazasini takomillashtirish O'zbekiston sug'urta bozori taraqqiyotini yangi rivojlanish bosqichiga olib chiqadi. Xususan mamlakatimizda sug'urtachilar uyushmasini tashkil etish aktiv subyektlarning faoliyatini yo'lga qo'yish muhim ahamiyat kasb etmoqda. Ta'kidlash lozimki, bu jarayon sug'urta bozori infratuzilmasini subyektlarining alohida ixtisoslashuvini hamda ularning faoliyatini o'zaro muvofiqlashtirishni taqozo etadi. E'tiboringiz uchun rahmat.